shuning uchun avvalo erkaklar qo'lsin onasi qizi ayoli opa singillarini bunday sharmanda bunday xor bo'lishiga rozi bo'lmasin shunday ayollarni erkaklari dayyus bo'ladi shu yarim yalang'och kiyinib yurgan xotinlarni erlari dayyus, Allohga qasam ichamanki dayus ular va dayus ham jannatga kirmaydi Dayyus eng pastkash erkak to'ng'izga o'xshagan erkak to'ng'izdan hech qanday farqi yo'q faqat bu insonman deyapti xolos ayus bo'ladi allohga qasam ichaman ayuslikka rozi bo'lmasin v xotinlarni bunday sharmanda qilmasin qanday qilib ko'chaga bunday holatda chiqaror aytyaptilarki ular jannatga kirmaydilar deyaptilar payg'ambarimiz alayhisalom bu xotinlar qancha namoz o'qisa o'qisin qancha ro'za tutsa tutsun. agar hofizi qur'on bo'lsa ham agar qur'ondan dars beryap turgan bo'lsa ham jannatga kirmaydi bular jahannamda eng xor holatda bo'ladi allomani qizi bo'lsa ham mushtadni qizi bo'lsa ham avliyoni qizi bo'lsa ham jahannamga ketadi u jannatga bormaydi jannatga kirishini qo'ying bu xotinlar jannatni hidini ham topolmaydi qarang jannatni hidini ham topisholmaydi jannat shunchalik bir muattar shunchalik go'zal hidi borki besh yuz yillik masofagacha boradi jannatdan tashqariga besh yuz yillik masofaga borib turadi bu xotinlar jannatni hidini ham topolmasa demakki jannatdan besh yuz yil masofa uzoqda qolyapti jannatga yaqin ham kelolmayapti jannatga kirishini qo'ying